Assalomu alaykum qadrli SportsUz YouTube kanali va sayti muxlislari. Biz o'zimizning formatdagi intervyularning navbatdagisini sizga namoyish etish arafasidamiz. Bugun biz Buxoro shahriga tashrif buyurdik. Bunga o'ziga xos sabab bor. O'zbek futbolidagi taniqli murabbiy, menejer, o'zbek futbolini umuman olganda ilk legioner futbolchi maqomiga erishgan Usmon aka Toshev bugun suhbatdoshimiz. Usmon aka bilan bugun so'zlashadigan, gaplashadigan mavzularimiz juda ham ko'p. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Rahmat. Siz ham добро пожаловать в Бухару. Rahmat kattakon. Xo'p, agar tayyor bo'lsangiz, savollarni sekin berishni boshlaymiz. Xo'p, bizda har doimgidek savol, Usmon Toshev nechanchi yil va qanday oilada, qayerda tavallud topgan? Buxoroda o'qituvchilar oilasida tug'ilganman. Oyimiz ham o'qituvchi, otamiz ham murabbiy bo'lganlar. 1965-yil 23-sentyabrda Buxoroda men tavallud topganman. Aha. Xo'p, endi xohlaymizmi yo'qmi, bugungi kundagi aktual mavzu O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatini saralash bosqichidagi omadsiz ishtiroki. Aytingchi, Vadim Abramov boshchiligidagi terma jamoamizning o'yinlarini, o'sha so'nggi Saudiyada bo'lib o'tgan kichik turnirni tomosha qildingizmi? Kichik turnirni tomosha qilmadim, chunki o'sha payt biz ham o'ynadik-da, terma jamoa Tojikiston terma jamoasida ishlab, Yaponiyada o'sha payt biz bo'ldik. U yerda bironta o'yinlarni ko'rsatmadi. No YouTube'da man anonsunu gördüm. Highlight. Da, вот asosiy joylarını gördüm. Vadik bilan özü Abramov bilan biz juda yaqin tanışımız. Ну, anchadan beri biz futbolda. Вот. Özüm ham albatta hayron qoldim, man o'ylagandim ki, u bilan Vadim bilan ham gapirganimda man faqat u kishiga aytardim ki, nadeyish chiqasizlar, jamoa juda kuchli. Вот futbolchilarimiz ham juda yaxshi futbolchilar. Ну, bitta muammo bo'lgani o'sha yerda issiq havoda o'ynashi. Men bilardim, что issiq havoga eng issiq paytda o'ynadilar. Lekin chiqmaganligi nima uchun, qanday вот o'yin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi, men ayta olmayman, chunki sizday men ham televizorda ko'rdim ularni. A aytish yaxshimi, yomonmi, bu уже kim ishlagan mutaxassis, kim ularga vazifa qo'ygan mutaxassislar aytishlari kerakki, o'yin yaxshi bo'ldimi yoki yomon bo'ldimi yoki rezultat o'sha o'yindan kelib chiqdimi yoki omadsizlik bo'ldimi. Shuning uchun men ham hozir sizday aniq gapira olmayman, chunki mutaxassis sifatida gapiramanki, aniq bir javob berishim uchun men u yerda ichida bo'lishim kerak. Murabbiy nima vazifa berdi, futbolchilar bajardimi yo'qmi, kuchi yetdimi yetmadimi. Вот anashlar bo'lgan holda shuning uchun конечно afsusdaman, что chiqmadi. Вот. Ну, а nima uchun, qanday buni уже necha marta mana buni aytdim, tahlil qilish kerak albatta. Xo'p, bari endi hozir siz tahlil qilish kerak, bu narsada baribir bir qadam orqaga chekindingiz. Xo'p, savolimni men savol boshqacharoq qo'yaman. O'sha Saudiya Arabistoni bilan bo'lgan o'yinni mayli hech bo'lmasa highlightini ko'rgansiz. Aytingchi, start game plan, ya'ni o'sha o'yinni ilk daqiqalarga tanlangan taktikaga qanaqa baho berasiz? Bunaqa futbolimizni men birinchi marta ko'rishim. Ne bilasizmi, hozir ana bu oddiy savol emas. Men agar oddiy chetdan gapiradigan bo'lsam, ikki og'iz bilan sizga javob berardim, yaxshi yoki yomon. Numan ichida yuribman futbolni, bu juda ko'p, это целая наука, bilasizmi? Bizda endi xafa bo'lmaydi odamlar, hamma futbolni tushunadi. Futbolchilardan tashqari, murabbiydan tashqari. Shuning uchun juda qiyin gaplash. Bunday aytsangiz, ko'p kishi bunday deydi, ko'p kishi bunday. Shuning uchun o'zimni fikrimni aytamanki, o'sha taktikani yoki futbolchilarni yarim himoyachini himoyaga yoki himoyachini hujumda qo'yishi, bu murabbiyni o'zini fikri, menimcha. Murabbiy shu Abramov shunday xulosaga kelib, o'yindan oldin qo'ygan. Вот. Shuning uchun u kishidan so'rash kerakki, nima uchun buni qo'ydi? Taktika. Agar shu taktika o'z qo'ygan bollari yoki bergan taktikasi ish berganda, umuman hamma aytardiki, "O, Vadim molodets" deb. Shuning uchun bilasizmi, bu tomoni bor, bu tomoni bor. Hozir qayerdan chiqmadi, hamma qayg'uryapti. Hozir bir kishiga yopishish menimcha noto'g'ri. Вот все ведётся к тому, что murabbiy. Men o'ylayman, hammasi murabbiyga kelib taqalmaydi. Bu aytyapman-ku, tahlil deganim не просто вот этодек nimani chuqurroq qarash kerak. Nima uchun bu birinchi marta emas-ku, ikkinchi marta o'sha beryapti, uchinchi marta, может быть, yo'limiz noto'g'ri, может быть,
ötüyetken yolunu bilmezden ötüyekmez. Sonucu durmuşum. Ha, bugünkü Özbek futbolunu bağırı şu mu? Üçüncü baskışı yani çıkanmadık. Ya ki biz kolumuzdaki resurslardan önemli faydalarını almayabiliriz mi? Benimce ikinci şu etkeniz teori olarak buladı. Böyle Özbekistan futbolu şu mu degeniz? Yok, elbette yok. Ben bilemezdi. Cüda köp, yakşı murabilerimiz var. Cüda köp futbolçilerimiz var. Talan futbolçilerimiz var. Может быть, ulardan faydalarını almadık. Benimce şu ikinci fikrizge makışlamam. Может быть, ularını tayyorlab bilmedik. Может быть, yöneltirip bilmedik. Manimcha shu. Xo'p, mayli yo'naltira bilmadik, uddalamadik, topolmadik. Bu kimning aybi? Har qanday vaziyatga bitta aybdor bo'lishi kerak. Nima uchun bitta aybdor bo'lishi kerak? Nima uchun? Yo'q, mayli bitta demayman, aybdor bo'lishi kerak. Может быть, uni ana shuni qidirish kerak, ana shuni tushunish kerak. Chunki ertaga yana musobaqalar boshlanyapti. Mayli Vadikni yomon dedik, Petrovni tomon, Ivanovni dedik. Ну дальше, yana ishimiz bor-ku, ertaga yana murabbiy keladi. Yani böyle, ama şu yolunu topuşu gerek. Kim yolunu topu etken de şu yolunu kim kıdıradı? Bizi. Kıdıradigen odam kim? Ayta digen hani bu tövrü, bu tövrü, bu tövrü. Rahbarlarımız. Vot. Işılardan kilip çıkış gerek. Düşünerdi mi? Düşünmedi mi futbolunu? Tövrü vazife kıyayımız mı? Tövrü. Это все надо смотреть. В общем. Hayır, bittesini yamurlarımız öttü. No. Чтобы ertege şu yenge, yana şu cöyde düşmeyelim. Şunun için ötürü benim için. Xo'p, men hozir sizni tilingiz bo'yicha Vadik akani ketkazdik ishdan. Xo'p, Aziz Haydarov ketdi ishdan. Nima o'zgaradi endi shu bilan? Vot, men ham shuni kutyapman. Men ham hozir O'zbekiston futboliga qaytdim. O'sha endi qanday o'zimni jamoamga qaytdim. Men ham hozir etot interesovatsiya budu. Nima o'zgaradi? Qanday o'zgaradi, например? Qayerdadir o'tirsak, mana mendan so'rasalar, o'zimni fikrimni aytaman. Siz o'zingizni bu kishi aytadi, ana shu fikrlarni hammasini bir umumiy qilib, shu rahbarlar to'g'ri yo'lni topishlari kerak. Menimcha, ana shunda keyin o'zgaradi. Bunaqa narsalar jamoalar chiqmasligi, biron katta turnirda bu birinchi marta emasmi? Nemislar ham shunaqa bo'lgan, anglichanlar ham shunaqa bo'lgan. Agar shularning tarixini ko'rsak, hech qanaqa panika qilish kerak emas. Просто ойлап, biləsmi, seriyozni atmosfera nujna. Juda aniq ko'ryapsiz, butun xalq endi g'azablanganmi, xafa bo'lganmi? Demak, butun xalq futbolni o'ylasa, ana shunga yarasha biz ishimizni tushishimiz kerak. Aha, bo'lmadi, bitta statya ikki. Yo'q, demak, butun xalqimizmi, prezidentimizdan boshlab oxirigacha hamma qiziqyaptimi? Demak, уже надо серьёзно на это смотреть. Xo'p, 30 yil o'tdi. Nima uchun hali ham jiddiy qaralmayapti bu narsalarga? Endi men siz futboldagi odamsiz. Da, men agar rahbar bo'lsam, men aytsam. Men bilmayman nima uchun, chunki u yerda federatsiyada rahbariyat bor. Federatsiyaning ustida rahbariyat bor. U rahbariyatning ustida rahbariyat. Kim shuni tashkillashtiryapti? Albatta, men o'ylayman, ana shu vaziyat hozir hammani qiziqtiradi, o'ylantiradi. Уже мне кажется, пора надо уже серьёзно относиться. Вот медицинаға қандай біз қараймыз да, наука қандай болады да, умуман спортқа, футболға уже қараш керек, меніңше серьёзно. Да, жидди яндашу тарап қалмақты футбол. Албатта, уже болды бір мәрте, екі мәрте ойнап, уже жидди қараш керек. Ха, болды. Енді ҳолатыңызға секен етбор қаратамыз. Тожикстан терма жамоасында 3 жыл ішледіңіз. Va e'tiborlisi shundaki, qancha qolishingizni so'rashsa ham, baribir jamoani tark etdingiz. Bunga nima sabab? Birinchi sababim, men 3 yil ishladim. Birinchi aytmoqchi edimki, juda yaxshi odamlar bilan ishladim. Juda katta rahbarlar bilan ishladim. Juda kuchli rahbarlar bilan, juda aqlli rahbarlar bilan ishladim. Chunki ana o'zingiz ham ko'rdingizlar qanaqa natija bo'ldi. Но мен ерде ойласыз. Мен бір өзім едім. Бұрын Өзбекстандан ярдамшымын, мәслихатшымын болып кетмедім. Бір өзім бордым, көрдіңіз қанақа өзгерістер болды ерде. 3 жыл ішінде ол қатты ісіні бажардық. Нафақат терме жамаа, ана чемпионат, лига чемпионы көрген білсеңіз, жастарды көрсеңіз, тубдан өзгертердік. Вот кейін жамааны соңына ошырдық. Например, ерде
umuman boshqacha ekonomika, bu umuman boshqacha vaziyat futbol atrofida. Shuning uchun qilib bildik, lekin bitta sababi uyga qaytganim, no, birinchisi jamoam prinsipi taklif qilishdi, men ko'ryapman, shu rahbariyat qiziqyapti, charchagan almashuvdan Buxoro klubida xohlayapti, shu bo'lsa, stabil da bo'lsin, to'g'ri ishlash bo'lsin. A bular hozirgi rahbarlar meni biladi, o'ynagan paytimni, meni o'ylamni biladi, bular kimligimni, ana shu siz ishdan oldin siz aytdingiz, qayta kompaniya protiv meni работает, bu hammasi yerunda, shunga qaramasdan ana tushunyapti, shu kerak ekanman. Men 3 yil oldin jamoadan ketganman 8 may kuni. 7 may 13 kun yildan keyin qaytib kelyapman. O'zimni uyimga, hammasini joy-joyiga qo'yaman. Albatta asosiysi yana men oilamsiz yashadim yerda. Oilam Buxoroda edi, men bu yerda kelib ketardim, men oilasiz bari 3 yil o'zgina qiyinroq. Shuning uchun qaytib keldim. Ish juda ko'p. Juda ko'p. Noldan boshlamayapman, minus noldan boshlayman. Minus noldan yana vazifa oliyga chiqish. Xo'p, mana siz adashmasam, mana shu mustaqil yillardagi ilk xorijda ishlagan o'zbek futbol mutaxassisi bo'ldingiz va yana terma jamoa darajasida va yaxshi natijalarga erishdingiz. Savolim shundan iborat, mana Tojikiston futboliga keldingiz. Keling, Tojikiston futboliga birinchi kirib kelgan kuningizni xotirlaymiz-da. Tojik futboli to'qnash kelgan eng katta muammolar nimalarda edi? Siz kirib borganingizda ko'zingizga yarq etib tashlangan. Siz bilasiz, shu men FIFA va OFK instruktori bo'laman. Tojikistonda men ko'p murabbiy bo'lganimdan oldin ancha ko'p dars berganman borib yerda, chunki bilardim murabbiylarni, futbolni, vaziyatni bilardim. Ular chaqirganida men bilardim qayerga boryapman, endi nima bilan to'qnashaman, men bilardim. Это большая работа была. Juda ish katta edi. Plus imijda qilolmasam men bilaman shu bo'ladi. Bu men boshqa jamoaga o'tmayapman, boshqa davlatga o'tyapman, xorijga o'tyapman. U yerda katta rahbarlar menga ishonib beryapti. Bu jamoa boshqa mamlakat futbol jamoasini. Da, bu timbol ko'ryapsiz, O'zbekiston bilan Tojikistonni hozir этот дружба, да, вот juda-juda men ana shuni buzmasligim kerak. Bilasizmi, это такая ответственность, а mas'uliyat, да. Shuning uchun eng katta muammo, birinchi muammo bo'ldi. Terma jamoada yoshi katta futbolchilar ko'p edi. Birinchisi va terma jamoaga jalb qiladigan futbolchi kandidatlar juda oz edi. Juda oz edi. Zadacha ana bu, zadacha ana bu, zadacha ana bu. Shuning uchun bolalarni terishman. Hay, bu mana ishim, men tez bordim, yosh dublyorlarni ko'rdim, birinchi liga ko'rdim, hammasini ko'rdim. Terishni bosdim, hozir qaytib keldim. 80'dan oshib futbolchilarni terib ularga berdim, qolib uzi hammasini joy-joyiga qo'yib qaytib keldim. Menga birinchi marta berganlarda 25 ta bola edi, boradi. O'shalardan yarmisidan ko'pi 37, 36 ga kirgan bolalar edi. Shulardan 23 ta bola terishim kerak edi. Bu ana shunaqa defitsit igrokov. A hozir uzi hammasi joyida. Agar shu yo'nalishda ular yana ishlasa, men o'ylayman, o'yna ishlaydi. İşleri yaxşı bilir. Ama şu defizit edirik bu. Futbolçularının kamligi, terma cemaliği. Aha. Yani son yıllarda koşullarımızdaki futbolda progres kuzatıldı. Tojik futbolda bir neçte aspektlerdi. Bu nimi bilen bağlıydı böyleysiz? Cevabım bitti. Düşünürsünüz, ben öylemem kim köredi bu efirini. Onlara ne diye işte onlar düşünürdü. Futbolda konum var. Konum koydular var. Futbolda. Doğru mu? Ana shu qonun qoidalar o'sha 100 yildan oshib butun dunyo shu qonunlarni yuradi. Oddiy tilda aytganda aytsam hamma kuladi, lekin men sizga ham aytaman. To'p darvoza orqasiga ketsa, siz tepdingiz, darvozabon anon qildi. Kakiyo? Qaytardi. Qaytardi. Darvozaning orqasiga to'p ketdi. Nima sudya beradi? Burchak to'pmi? Burchak to'pmi? Biz xohlaymiz shuni out tashlashga. Ha. Out beradi to'p. Sudya dedi ki out. Bizler xohlaymiz uglavoy tepishga, burchak to'pini tepishga. Buni qilish kerak emas. Out bo'ldimi? Tashlang outni. Uglavoy bo'ldimi? Uglavoy. Tamom. Amerika o'tish kerak emas. Ana shu futbolni qoidasi bilan yursangiz, ishingiz 5 bo'ladi. Bu 1000%lik yo'l. Ya'ni biz hozir burchak to'pini tepamiz deb to'polon qilyapmiz va holanki out otishimiz kerak.
buzmaslik kerak. Qonun qoidalarini buzmaslik kerak. Qonun qoida bilan o futbolni o'g'li bo'lish kerak. Bir mahal mashg'ulot bo'lish kerakmi? Bir mahal. İki mahalmi? İki mahal. Ovqatlanishmi? Ovqatlanish. Dam olishmi? Dam olish. Faqat futbol haqida o'ylashimiz kerakmi? Da, shuni qilishimiz kerak. Tamom. Futbolga kimdir aralashdimi? Bo'lmaydi. Hozir siz borib bolnitsaga ukol qo'yaman desa, adam jarabozlik qilib o'sha glavrach bersangiz, kimdir sizni hamsoyangiz qayerdadir ishlaydi, sizni ukol qilib bilmasangiz odamni o'ldirasiz. Futbolda ham shu. Tushunmasangiz futbolga kelsangiz, men ana bunaqa deb ikkita intervyu beradi bunda. Futbol ana shundan mana chiqib kelib chiqadi. Shuning uchun men demoqchimanki, futbolni qoidasini buzmasdan prosta futbolni olib boradigan yoki tushunadigan odamlar olib borish kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bizda hamma sharoitlar super. Super. Ishoning. Ko'p joylarda berdim. Ko'p joylarda berdim. Men mana o'zimni shunaqa odatim bor, o'zimdan chiqib kelaman, tam ishimni qaramasdan, chunki menga kerak. Men o'rganyapman. Shuning uchun hamma joyda shu. Angliyani olasizmi, Germaniyani, Yaponiyani, hammasi shu. Futbolmi demak, futbol. Voleybol emas, basketbol emas. Ana shu qonunlarga rioya qilsak hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Futbolni siz ko'rasiz, momentum ko'tarildi. Bir yil qolmasdan ko'tariladi. Faqat avto otish kerak burchak to'pini o'rniga. Shu. Shu. Tushunarli, zo'r javob berdingiz. Xo'p, Tojikistonning Istiqlol jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida furor ko'tardi, shov-shuv ko'tardi, o'sha hammalar kuchli jamoalarni mazasini, nima qo'pol qaytganda qoraytirib orasini mazasini qochirib tashladi. Nima deb bo'ladi? Istiqlol jamoasida hozir ikkita variant bor, deymanda. Masalan, Istiqlol jamoasiga katta pullarni kelgani yoki umumiy olganda tojik futbolini o'sgani. Yo bu ikkalasi birdami? Pul haqida hech qanaqa katta pul kelgani yo'q. Hech qanaqa katta pul kelgani yo'q, aytaman zeriya. Qanday edi? Stabilmi ketyapti, o'sayapti. Kelyapti kam-kamdan, например, bu asnosda. Но то, что o'sgani, это 100%. Bu yerda futbolni sog'inganlarda, katta futbol, yaxshi natijalardan ular sog'ingan. Samaddacha 100% dan oshib o'zini berish. Borini tashlamoqda maydonda. Fidoilik juda ko'p. Futbolchilar juda fidoi o'z ishiga. Nima uchun men bilaman? Chunki Istiqlolda 10-tadan oshib futbolchilar mana qolimda terma jamoa o'yinchilari. Shuning uchun men ham o'zim o'sha o'yinlarda borgandim, nazorat qilish uchun ko'radim, ularda intilish ko'p, xohish katta, xohish, istak juda katta. Вот futbol uchun o'ynash juda katta. O'sha o'yinlarni ko'rgan bo'lsangiz, ular erkin o'ynamadi. O'zini berib, даже qiyin joylarda o'zini berib o'ynadi. Haqiqatan ham вот o'yindan keyin chiqayotganda, da biz 100% o'zimizni berdik deb o'ynadi. Ana shunaqa juda ana shu qandaydir fidoilik, juda patriotizm. Patriotizm juda kuchli futbolchilarda. Lekin pul masalasi hech kim gapirmaydi u yerda. Pul kam yoki ko'p umuman o'zimdan sizdan eshityapman. Bu aytani tak, no astasta ishiga qarab o'sayapti, o'sayapti. Bu taqdir shart zashadi. Ha. Kela endi ochiq savol beraman. So'nggi mish-mishlarga qaraganda sizni variantingiz ham ko'rib chiqilmoqda terma jamoa bosh murabbiyligiga. Xo'p, bundan xabaringiz bormi yo'q? Bor. Xabaringiz bor. Buni yashirmaysiz. Nima yashirmaysiz? Yo'q, endi savol shundan iborat. Hamma bilsa uni nima bilsin, yashiraydi. Hamma biladi. Yo'q, masalan, ba'zi murabbiylar bizni o'zbekchilikda bor bo'ladi. Yo'q, sizlardan eshitishim deydi. Efir tugagandan keyin xabarim bor edi, uzr deb qo'yadi. Endi men buni ham qoraytirib olamiz. Savol shundan iborat. Agar terma jamoaga postini qabul qilsangiz, ishni nimadan boshlamoqchisiz? Deylik, qabul qildingiz. Tartib-intizom. Tartib-intizomdan, tarbiyadan boshlayman. Bu mana ishim qayerda bo'lsam, tartib-intizom va hurmat bilish kerak. Futbolchilar o'zini joyida, murabbiy o'zini joyida, tam jamoada kim bor? Menejer bormi, tam rahbariyat bormi? Har kim o'zini joyida. Siz meni ishimga aralashsangiz, men u kishini joyiga aralashsam, ishiga farq nima? Зачем там тренер нужен? А чтобы мені ішімге ешкім аралашмасын, мен спокойно ішлеп білей, демек, мен өзімнің фікрімді рахбарияттыға жеткізіп білішім керек. Қайсы жолмен бораман, кім білен бораман, қашан бораман, нима үшін бораман, мен іспатлап берішім керек ки, жолымыз бұл, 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 планым бұл, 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 бұл. Шарутларымыз шунақа, күшіміз шунақа, мен ифодалап берішім керек.
bu rahbariyat mana işini bilsa, aha, men bilan ishlashlari oson bo'ladi, hech kim mana ishimga aralashmaydi. Agar mana bilmasam, men bugun ertalab turib, buni qilaman, kechasi buni qilaman, albatta savol tug'iladi, nima qilyapti bu odam? Kimni chaqiryapti bu odam? Nima uchun almashyapti? Et. Agar hammaga ochiq qo'ydim, men o'ylayman, hamma joyda shu, yashirish hech qanaqa yo'li yo'q. Har bir murabbiy o'zining ishini bilish kerak. Xo'p. Terma jamoa haqida suhbatlashdik. Bugungi Buxoro klubini oldiga qo'ygan birinchi maqsadi nima? Oliyga chiqish, to'y superligaga chiqish. Buning uchun jamoada hozir moliyaviy barqarorlik yo'q ekanligi pand berib qo'ymaydimi? Moliyaviy vaziyat juda yaxshi, juda yaxshidan даже ko'proq. Lekin muammolar bo'lgan sizga qadar. Da. Muammolar nima bilan men hozir to'qnashyapman? Muammolar bergan, men buni tushunaman, bilaman. Ana shuni hozir bartaraf qilyapmiz. Umuman hech qanaqa moliyaviy muammo bo'lmaydi. Asosiysi hozir shu mas'uliyat shundaki, men futbolchilarni qanday xohlayman futbol o'ynashiga. Ana shuni 2 hafta, 3 hafta vaqtim bor hozir. İkinci klub boşlaşın üçün, avgustda boşlanır. Ana şu muammo menga. Bollarını örgatıp, bilişim kerek. Yangi uslubga. Da. İşontirişim, bollar düşünüş kerek. Ana şu yangi yer bilen öyünü biz yuttuk üçün, işenge özüm tayırladım. Ayrım paytlarda uju kürüp oldum. Man hoklayman, onlar bacardı şunu. Bacardı. Numan öyleman şu vaxt ikinci klub geçemem ulguramak. Abu чисто техническая сторона моляви там обслуживание это халақат бермайды уни тахлаймиз без проблем 100% но асосиси шу футболчилар билан тил топиб улар мани тушунсин мен уларни тушунай ишимиз қовушиб шу результатга ишласак бўладимиз хўп биласизми Бухоро мамлакатимиздаги энг қадимий вилоятлардан бири аҳолиси ҳам катта жой ҳам катта мамлакат яъни ўша вилоятда ҳажми ҳам катта лекин шундай катта вилоятдан бирорта жамоа олий лигада яъни ўша суперлигада иштирок этмаслиги бу Бухородаги футбол билан боғликми ёки ундан ташқари муаммолар таъсирими биласизми икки ҳам менимча ундан ташқари ҳам бор буни керак эмас буни гапириш Bardi kerakdir. Ha bu ozgina foydasi yo'q. Mana asta-asta buni bu ichki muhit, bu ichki muhitni ham joyiga qo'yamiz. Ну, может быть, vaqti keladi biz bu haqda gapiramiz, mana chunki bu yo'nalishda ishlashimiz kerak. Ikkinchisi futbol, albatta hozir futbol viloyat rahbarlari bilan gapirdik. Например, o'zimni fikrimni aytdim. Вот ozgina qanday desam oldin ketyapman что уже 200 nechta futbolchi terdim уже то есть кандидат bu tashkil qilaman jamoalarni так что ikki tomondan ham muammo bor lekin buni joyiga qo'yishimiz kerak то есть sekin astalik da buni tez qilib bilmayman chunki взаимосвязаны ko'p narsalar bilasizmi ko'p narsalar но man o'ylaymanki shu odamlar kim xohlaydi shuni saqlashga уже tushunib meni qo'llab-quvvatlaydi ana shularni bartaraf qilishga. Demak, o'sha sizni tushunishi, qo'llab-quvvatlashi kerak bo'lgan insonlar sizni tushunmasa, qo'llab-quvvatlanmasa, demak muammo qolaveradi shunchalik. Qolishi mumkin, no man 100% aminki, ular quloq soladi menga. Men shuning uchun keldim. Bu yerda уже rahbariyatni juda yaxshi bilaman. Ular ham bilasizmi qanday desam Men tushuntirdim nima uchun bu muammo bor. Ular ham menga tushuntirdi. То есть gapimiz bir joyda. Ular ham xohlaydi, что Buxoroda, nafaqat Buxoroda, O'zbekistonimizda futbol bo'lsin. Ana biz nasib bo'lsa Buxoroni tuzatsak, asta-asta bu ham ta'sir qiladi boshqalarga. Aha. Mayli, endi umumiy plandagi savol. Futbolimizdagi eng katta va og'riqli muammo nima? O'zbek futbolidagi. Endi men sizga aytdim-ku, shu hozir endi kiryapman, 3 yil men bo'lmadim. Chetdan eshitardim, ko'rardim, aytardim. Aniq men ayta olmayman, no yana bir bor aytamanki, bilmasdan даже nima muammolar bor yoki nima yutug'i bor, aytamanki, qonun qoidalarga rioya qilish kerak. Boshqa yo'limiz yo'q.
ikkita yo'l bor. Bittasi futbol yo'li bilan yurish, rostgo'ylik, yolg'on gapirmaslik, tam yomon narsalar bilan shug'ullanmasdan ikkinchi yo'li. Bu yo'l juda oddiy yo'l. Agar shunga rioya qilsangiz, umuman muammo bo'lmaydi. Men o'zimni tajribamdan kelib chiqib, to'g'ri o'zim o'tgan narsalarni aytaman, eshitmagan, eshitgan qayerda deb o'qigan emas. Вот я сам по этому пути всегда иду. Juda oddiy yo'l. Odamning ko'zi och. Bilasizmi? Odamning ko'zi och. Agar o'zini ozgina ko'zini yum, futbol yo'lida yursa, futbolimiz tez o'sadi. Lekin yana ikkinchi yo'li bor. Qanaqa? Bu ikkinchi yo'li katastrofa deydi buni. Falokat. Falokatga olib keladi. Boshqa yo'l yo'q. Ikkita yo'limiz bor. O'zi ketmagan jahon chempionatlaridan qolib ketayotganimiz o'sha yo'ldaligimizni bildirmaydimi? Albatta. Xo'p. Endi umumiy savol beraman yana bir. Davlat. Futbolni ko'tarish uchun moliyaviy kuch-qudrat, ya'ni moliyaviy yordam qay darajada muhim? Ya'ni oddiyroq, soddaroq qilib tushuntiraman. Pullar futbolni ko'tarishga yordam beradimi? Bu asosiy faktormi yoki usiz ham ko'tarsa bo'ladimi futbolni? Bilasizmi, ну, в любом случае odam zot yashashi kerak-da. Yashashi kerak, ovqatlanishi kerak, kiyinishi kerak. Hozirgi vaqtda shunaqa bo'ldiki, pulni ta'siri bor. Nafaqat futbolda, hamma joyda bor. Lekin men o'ylaymanki, agar ichingizda bo'lsa, boshqasini, agar futbol haqida gapiryapmiz, murabbiylar haqida. Murabbiyning ichida o'zini qonida murabbiylik, o'qituvchilik, tarbiyalovchilik bo'lsa, asosiy 100% dan, может быть, там 90%, 80% ni ana shu tashkil qiladi, keyin pul. 80% ni. Da. Avval pul, keyin bu tarbiya, intizom yo'q. Menimcha, birinchisi bu, keyin futbol rivojlanish uchun mablag' albatta kerak bo'ladi. Atak o'zgina bizga menimcha chappasi bo'lganmi nima? Avval pul, ha? Avval pul. Xo'p, mayli, men agar kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa beraman demoqchi edim bu savolni. O'ylashimcha yaxshi. Da. Nasaf jamoasidan ketishingiz. Avtobus oynalariga otilgan toshlar. Avtobus oynalariga? Nasafdami? Nasafda. Tak. Siz tushunyapsiz savolimni? Siz savolimiz shu emas. Hozir balki ozgina orqaga qaytamiz-da, endi bir necha yil orqaga qaytamiz. Mana qaytdingiz 13 yil orqaga. Shunga qaytamiz. Xo'p, Nasaf jamoasiga ketishingizga sabab nima? Vaholanki siz Nasaf jamoasini eng moliyaviy yaxshi paytida boshqargansiz. Da. Xo'p, men o'sha OFKda birinchi o'rinni olganda, kubokni olganimizda men o'sha payt general menejer bo'ldim. Vot, o'sha juda kuchli murabbiy, kuchli jamoa tuzgansizlar. Jamoa i kuchli man demoqchi edim, rahbariyat edi. Nuriddin Zayniyevichda, например, viloyat prokurori, keyin militsiya, UVD, keyin Alisher Saidovich Sultonov, o'sha Xomiyda eta juda endi qanday desam odam sifatida juda kuchli odamlar. Вот madaniyat, там тәрбия, там гапрсез, просто charchamasdan qancha gapirsangiz, qanday desam, gapiraverasiz, vaqtni sezmaysiz. Ana shunaqa rahbarlar bilan men ishlaganman. Endi joylari jannatda bo'lsin, Nuriddin Zayniyevich ketdilar. Boshqalar bilan haligacha men gapiraman. Kimdir bilan ayrim uzoq vaqt ko'rishmoqman, но endi men o'ylaymanki, ular bilan ko'rishaman. Qarshida juda ko'p odamlarni, yaxshi odamlar bilan tanishdim, juda kuchli odamlar bilan yoki fidoi odamlar bilan. Men ketganim sababi, bilasizmi, men u yerda ketganim sababi men uje bosh murabbiy edim. Menga aytdilarki, misol ham general menejer bo'lasiz i bosh murabbiy. Bosh murabbiy. Но juda katta mas'uliyat bo'lgani, siz aytdingiz, byudjet juda katta edi i odamlar juda ko'p edi. Klubida juda katta 5 kishi emas, 10 kishi emas, juda katta klub edi. Shuning uchun uni unda ishlash uchun vaqt kerak. Men ulgurmasdim yoki idealni trener i bu juda shuning uchun o'zini o'rniga Yerulin degan odamni taklif qilgandim. Hozir u kishi Mashalda ishlayapti, Shurtanda ishlayapti. Yerulin bir narsa edi u kishi. Shamil o'sha kishi. O'zim bosh murabbiy bo'lib ishladim, lekin men vaziyatni bilardim, juda yaxshi bilardim. Уже planimda yilni oxiriga men ketaman deb уже bilardim shu kez. Chunki qanday desam, ochiqroq iloji bo'lsa. Da. Chunki
Bo'ladi ko, например, siz bir mamlakatga kelasiz, juda yaxshi bir mamlakatga kelasiz, bu shtota не подходит. Об havosimi yoki ovqatimi yoki там muhitmi. Вот. Har вот aytaman endi sizga Nurdin Zanich meni yaxshi ko'radilar, например, hammasi bilan, hammalari bilan juda yaxshi edim. U kishi bilardi, что har kechasini uyga kelardim. Buxoroga. Har 170 km men uyga kelib ketardim. Вот, bilmadim u yerda yashay olmadim. Хотя Nurdin Zanich menga aytadilar-ki, давай ko'proq odamlar Ketir Buxorodan bizga kerak, mutaxassisga aytdi. Ну вот ana shu sabab bo'ldi, men o'zimni topa olmadim. A так kollektiv неплохой был. Ketayotganimda men ko'rdim ularni, ko'rdim ko'zini, qanday hammasi yosh. Там, да, вот так. O'zim ham juda qiyin ketdim, chunki 2 yil, уже почти 2 yil ishladim. Там, men sizga aytaman, 1 yil 7 oyim там 20 nechi kun bo'ldim men ish yerda. Вот. Shuning uchun ketishim shunday bo'ldi, men o'zimni topa olmadim u yerda. Topa olmadim. И, конечно же, o'sha oxirgi o'yinni biz yutqazdik. Mana endi kim o'ynadi? Lokomotiv bilan, Lokomotiv 2-0. Nimadir, nima uchundir, men bilardim 2-0 yutqazamiz. Qattiq bilishingiz mumkin. Bunday qilsam ham yo'q, qattiq bilishingiz taxminmi yo'q? Aytayapman. Вот bunday qilsam, men vinovat bo'laman. Boshqacha yo'l tutsam men vinovat bo'laman. Ilojim yo'q edi. Bilardim, что men ну вот o'yinni yutqazdim, chunki sezgandim, например, sezgandim. Shuning uchun bu ham bir turtki bo'ldi. Ну, ko'ryapman, ishim qovushmayapti. Nima uchun men ularni qiynashim kerak yoki o'tirishim kerak? Вот. Shuning uchun arza yozib ketdim. Bugungi suhbat uchun hammasi uchun rahmat, Usmon aka. So'nggi so'z o'rnida sportsuz kuzatuvchilariga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, hammaga birinchi ochilikda hozirgi vaqtni inobatga olib, shu pandemiya o'zi yana qizg'ayapti deydi, yana bundan hammaga birinchidan sog'lik tilayman. Ikkinchidan shu futbolga ishqbozlik qilayotgan, endi futbolni yaxshi ko'radiganlarga albatta yaxshi kayfiyat, чтобы futbolimizni ko'rib, farqi yo'q, dublni ko'radimi, birinchi ligami, pro ligami, oliy ligami, O'zbekiston terma jamoasimi, shu ko'rib hamma xursand bo'lsin. A biz ana shu yo'lda o'zimizni joyimizda harakat qilishimiz kerak, ana shu xalq keladiganda biz ularni xursand qilaylik, nafaqat o'yinimiz bilan, o'zimizni yurishimiz bilan, o'zimizni gaplashishimiz bilan, o'zimizni tarbiyamiz bilan, chunki endi biz ko'zga ko'rinadigan ko'p gapiramiz, shuning uchun bu yaxshi namuna bo'lish va ko'proq kesinlar, bo'ladi yutuqlar, bo'ladi yutqazishlar, yutishlar bo'ladi, shuning uchun xafa bo'lmasdan tushunib futbolimiz ko'tarilsin.